Assalomu alaykum, doda. Va alaykum assalom. Kel. Ishlarim ham o'xshamayapti. Ish topolmayapman, o'rtoq. Sharoitim og'ir bo'lib qoldi. Berib tursang, yaxshi bo'lardi. Kiyizli yetadimi? Yetadi, o'rtoq, rahmat. Shu Xoliyni o'g'lini ham bir ishga joylashtirib qo'ysang, yaxshi bo'lardi-de. Yordam bo'lardi. Oyi, endi shu o'g'illarni ham man ishga olib kirib qo'yamanmi? O'zimdoq harakat qilsam, a? Yo'q demagin, o'g'lim. Savob bo'ladi. Xoliy duo qiladi. Xo'p, Oilasiga yordam bo'ladi. Xo'p. Shunga, Bahodirjon o'g'limni operatsiya qildirmasak bo'lmas ekan. Katta pul kerak. Chora topolmasdan oxiri o'zizga yordam so'rab kirdim. Iltimos, berib tursangiz, undan keyin mayli, qancha vaqt bo'lsa, bepulga ishlashga ham roziman. Necha pul ketarkan operatsiyasiga? 20 mingcha. Ha, xo'p, man beraman o'sha pulni sizga. Xullas, Bahor, to'y boshlab qo'yganman. To'y xarajatlarini bilasan. Ozgina qiynab qo'yyapti. Yordaming tegib qolar deb chaqiruvdim. Ha, bo'pti. Mebelni qilib berarman. Ha, oshini ham o'tkazib beraman jiyanni. Baxtli bo'lsin. Bu yog'ini amallaysizmi o'zingiz? Baraka top. Alloh mani ham rizqimni senga qo'shib bergan ekan. Rahmat, jigarim. Xo'p. Hozir bironta odamga yaxshilik qiladigan zamon emas ekan, doda. Nega? Kimnidir mushkulini yengil qilasiz, kimnidir dardini eshitasiz, yordam berasiz. Birontasi rahmat demaydi. Shuncha odamga yaxshilik qilasiz, lekin birontasidan qaytmadi. Bu uyni remont qilib oldingmi? Yangi uyimni aytyapsizmi? Ha, u bitta remonti. Onangni sog'ligi yaxshi bo'lib ketdimi? Yaxshi, ko'z tegmasin. Xudoga shukur. Xudoga shukur. Yangi ish boshlangan, nima bo'ldi? Yaxshi, yurib turibdi. Yaxshimi? Ha, zo'r. Mana shuni o'zi Allohni senga bergan inoyati, fazli karami emasmi? Ha? Bandasidan nimani kutasan? Alloh seni butun yaxshiliklarni qilishni qodir qilib qo'yibdimi? Demak, u seni yaxshi ko'rganidan.